Italiyadan maxsus keltirilgan Ital carciofi mahsulotlarini degustatsiya qilamiz. Kapers. Вяленые помидоры. Оливки. Mani eng sevgan narsam bu итальянские оливки. Артишок. Zo'r narsa ekan lekin. Ko'rib turganingizdek, ushbu mahsulotlarimiz O'zbekistondagi ofitsial distribyutor hisoblanamiz. Agar sizda kafe, restoran yoki uyingizga xarid qilmoqchi bo'lsangiz, bemalol Prime Foodsga murojaat qilishingiz mumkin.